Buyur abi, Mirs, Mirs. Nasıl baba? Yok. Hey o'rtoqlar, Ama konu tikiye onu tüy verdik. 8 Bu qarını al. mart Gapiryapti. 7 8 kun Beshkil rayon Qiziltepaning Apaç degan qishlog'i. Shu ikki uloq bo'ladi. Shu uch rayonda birov uloq bermasin, faqat Apachga ketsa bir qizil kelganlar. Solimi katta, birov quruq qaytmaydi o'rtoqlar. O'zi Beshkil City deydi. Faqat shuni gapiradi. Piyoda bo'lsa ham soqni ayirib keladi. Ketdi pastga qarab. Nima niyati bo'lsa niyatiga yetsin. Nasib bo'lsa kelajakda yaxshi joylarga ato qilib, shunday yerga to'y tomosha Keyin o'rta so'kilaga. Kim beradi janob? Ko'charam, eh, eh. Ondan ama acaba yetişen olmadı. Kahraman ayırdı ha. Ana otunu ok geldi. Otunu bil sağlıklı. Sayda konuş. Said. Ha, Xurshid mayna o'tda жүрген. Qanaqa? Xurshid. Shapkami? Boshqa polvon, Kimda o'tirdi o'zi? bir qolin, bir bo'xcha. Ya piyoda chiqingiz ana. Bit yo'q. Hozir bo'lsa uloqni to'xtat. Ya piyoda. Chiqar tashqariga. O'tdi bilasi aziz. Sen onu hey pichoqlab. Yuzini qamchi odamga tegyapti. Ya piyoda chiqingizlar, iltimos sizlardan. 8 martda. Yoltiq kirayversin endi. Sirdarda. Chalbaring bo'lsa olib qo'yay. Chalbar solchatay. Chilbir nima kerak chiqarmagan. Nima bo'lsa bermayman shu anda. Akabika. Akabika. Ey, jibingga ishton bo'lgan bayday. Chilbir. Bir joyga olaymi? Ana shu. To'g'risi shu. Necha kamera qilay? Bir chori sarka bo'ldi. Qandingdur Baxtiyor. Qarama qara. Qarama qara. Ular joyiga bayroqqa keladi, tepadagi bayroqqa. Ular joyiga. Bayroq deydi. Ular joy işte. Ya piyoda chiqingizlar. Hozir bo'lsa ularni balandaki bayroq haydaysan. Piyoda, aşıyormu piyoda? Haydaysan tepaga qarab. O'zbekistondan Asqar Shavandoz ot g'arovidan Bohadirda oti bilan bir buqcha katta buqchani ayirdi. Qandingdir Botir aka, Qandingdan Omon Shavandoz. Ot Shahobdan Ardabay Hojini oti bilan 50 so'm pulda ayirdi. Qandingdir Omon. Barcha bizlar Qaytib nari qayda. Abetaboddan Omon Chavandoz, Shahobdan Hoji Ardabay Hoji bobur oti bilan 50 so'm pulda ayirdi. Qandingdir Barcha bizlar Baxtiyor Chavandoz. To'qimon Chavandoz Vag'ishdan O'tan Vag'ishdan Odil akani oti bilan bir katta chori salgani aydi. Qandingdir Suğra Chavandoz. Botir qassoblarning nomidan 160 so'm pul ekan. Bundan keyin qo'yaga to'q g'alati ko'rsatilgan ekan. Shu yerga turibsiz, zolim shu yerga. Piyoda. To'q g'alatasan. Haydaysan to'q g'alatasan. Ma'ruf Rais oti bilan Qurbonali Chavandoz. Ha, Mamatali Chavandoz aka. Voy, Farhod. Farhod. Kelganlaringiz uchun katta rahmat. Ya, o'tirishini qarang, magazinga o'tirib. Buna hadi bir aylantirib keldingizmi? Meniki emas. Araba moshina oldiga keling aka, qahramon. Chiqmagan odam chiqdi deb aytib turadi. Bitta chiqqan odam. Nasıl çapak? Shu chiqmagan otgan berdi, bir jitta otga berdi. Manga otga berdi.